Ichan-Kalani yuragidan turar joy izlab yurganlar bo'lsa aramizda, biznes qilaman deb yurganlar bo'lsa, mundayna polvon pirimiz. Ana unda Xo'ja Minorimiz. Xudo xohlasa, ajoyib fayzli места lardan гостиница biznesi uchun turar joylarimiz sotuvga chiqdi. Aziz obunachilar, угловой места miz 177 kvadrat metr ekan. Qizil chiziqlari 5960, bon orqasına 1950. Yomon emas. Xudo xohlasa, bir ikki joyimiz yine yon boshidagi joy bo'ladi. Bu 160 kvadrat metre joylashgan. Xohlasangiz ikkisini bir qo'shib xarid qilasizlar, xohlasangiz отдельно отдельно sotiladi ekan. Угловой места ni ekranda narx-navosini chiqarib beramiz. Yozilib turgan narxdan kelishiladi ekan. Угловой dan ikkinchisi ham yozilib turgan narxdan kelishiladi. Ekran ostida egalar nomeri. Bemalol o'zlarini aloqa chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, ajoyib joylar. O'ng tarafimiz Aziya гостиница dan kirib kelaverish darvoza bo'ladi. Unda ana yaqinlashtirib berasiz operatorimiz. Ana. Aziya гостиница dan to'g'ri kirib kelasizlar. To'g'ri kirgandan keyin o'ng aylanib, uylarning orasi bilan kirib kelinadi yana. Banda to'g'ri polvon pirimizga yo'l bor. Shunga o'tib ketmaysadan to'g'ri yuraysizlar yana. Uch ko'chamiz. Ajoyib место. Endi ko'pchilik bu yerda гостиница qurib qo'yibdi yana. To'g'rimizda meni гостиница miz bo'ladi. Xohlasangiz terrasali bir, oldin bir ajoyib terrasali гостиница larni qurib berasizlar. Ruxsatini olib ana. Beshta terrasali гостиница bu yerda. Bonimizda meni. Xo'p, bandan Ata darvoza tomondan kirib kelaverish bo'ladi ban tarafimiz. Yana mindiysin ham yo'l bor dedida. Ha, kelib ko'rib ustunda narxini baraka qilaverasizlar. Kadastr hujjatlarini ko'rdik. Notariusdan oldi-sotdi shartnomalari bor. Bemalol hokim qarorlari bor. Kadastrga tekshirib notariusda baraka qilaverasizlar yana. Aziz obunachilar. Mashina barter yetmagan durara variantlarni ham прямо egadan bilib olaverasizlar. Bizlardan ko'rsatib berish, shuning narx chiqarib bering dedilar yana. O'zingiz bilasizlar, Ichan-Kala qimmat joylardan biri Xiva territoriyasida. Deshankala ham endi kalanteylari qimmat bo'ladi, lekin ichani dum qimmat bo'ladi Ichan-Kala ichi. Planlashtiraverasizlar. Kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin, layklarni kutib qolamiz. Ushbu videomizni Xiva Ichan-Kaladan гостиница quraman, terrasali restoran qilaman deb yurgan biznesmen, tadbirkorlarga, гостиница chi do'stlar, og'aynilar jo'natib qo'yish esdan chiqmasin. Keyingi videomizda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.